Faqat vaqtida qarzingizni uzasiz. Kelishdikmi? Albatta qaytaraman. Rahmat bolam. Yana mana bu pulni ham sizga. Voy, buncha ko'p pul nimaga? Men sendan faqat $200 so'ragandim. Bu meni qarzim. Seni qarzing? Bolaligimda kasal bo'lganimda uxlamasdan chiqqansiz, esizdami? Uyqusiz o'tkazgan tunlaringizni haqqa. Bu pullar shularni bittasiga yetsa koshki edi. Voy bolam, puling o'zingga buyursin. Men mingdan ming roziman. Menga sog' salomat yursang, shuni o'zi katta baxt. Ha, onam. Meni yana bitta qarzim bor. Yana qanaqa qarz? Bu qarzni hali ko'pchilik uzolgani yo'q. Bilasizmi? Menga o'xshagan farzandlar mana shu ikki og'iz gapni aytishga uyalishadi. O'zi ikki og'iz gap. Nimaga? Sizni yaxshi ko'raman degan gap.